Такс va bolalar, qaranglar. Bizlar mana shu eng ржавая тропа, ikkita odamlar bor. Endi bilmam, va uchta. Nega bu ana offline rejimi yo'q? Faqat mana bu anonda borda. Резвый buxankida. Buxanga ham normalniy ekan, onasini emzi. O! 3 kishi bo'ldingmi? Так, Xeshmish Nikolay Petrovich. Ha, Pyotr Nikolay ekan. Eh, bu skin o'z davrida normalniy narxda edi. Endi taqdirda taqozosi bilan yaxshi, yaxshi Tigr. Bandak, men qayerga shoshyapman? Ana уже ikkinchi chipini oldim, checkpointni. Qara, qara, Ne sakramaydi bu? Ha, ana churkani qaranglar. Yo, bana. Qoch. Bila bu botmi deyman, ha? Hoppa. Куда, куда, ey? Ё-моё. Qani hozir, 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 hozir. Qaranglar, ё-моё. A, i. E. Ana hishmishmi? Ha, tushib ketdi, dalba. Нелегальный. Оп, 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 оп. Ay, tigr, tigr, просто tigr. Так, endi bu yerda sekin, sekinlik bilan paprigunchikda ana qilish kerak. Ha, bolalar, biza buni o'tib olgandan keyin bitta резвыйmi, ржавыйmi buxankani o'tamiz. Itaraman boru. Urmoqchi edim. Anasini emzim bo'lmay qoldi-da. Qani, op, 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 op. Ay, tigr просто. Tima Zimin zo'r-da, Tima Zimin zo'r. Так, qaranglar, короче, mana bu yerdan bunday turib, hishmish. Yaxshi. Mana chivin izvordi. Qani, bana baba brat. Qaranglar bolalar, o'tsanglar, men bundan maslahat bermayman. Men bunday desa tushib ketishlar mumkin demoqchi edim. Taqdir taqozosi bilan tushib ketmadim. Одна ошибка, и ты ошибся, братан. Qani, oppa, ay tigr просто. Qani, mana bu yergacha sakrollar ekanman. Oy, просто Tima tigrda. Ya, ey, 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 hishmish, qaqa, ey, bu qayerga ketyapti? Shoshmasdan, bratlar, biza. Ey, tigr, mana bolalar, kimdir mana shu voy dalban. Shuncha, ey, chitakmu? Блин, shuncha o'tganimi onasini kuda. Ne bu? Aynan men kelgan. Ey! Uff. Короче, u ham tushdimi? Ne tushmadi? Ya, bila, boshida ketayotgandimda. Qani, qani, buril, buril, buril. O'l, ey, pastga tushib ket, bratan. Ular niking ham mana unaqa ekanda. Qani, Бля! Qani, ay tigr. Va onasini emsan, 3-o'rindaman. Yo-mayo. Mayli bolalar, не спеша, не шиша, 4 карандаша, черемша. Так, короче, так, endi bizlar Oppa, tigr просто, tigr. Так, shoshmasdan. O, orqamda ekan. He, he, qaysi biriga? Hishmishmi yo anavmi? Ay, ay, блин. Так, короче, mana bu yo'l bilan yuramiz. Bizlar boshqa odamlarga o'xshamagan bo'lamiz. Bolalar, короче, ay, ay, tigr, sen ham tushib ketdingmi? Так, endi qo'shnilarim uyimga chiqmasa bu. Ay, happy good. Ay, tigr просто. Onasini emsan, Pyotr bor-u. Уже 4 ta checkpoint o'tibdi-da. Men hali botga o'xshab. Qani, oppa, yo, yaxshi. Timazimin skin zo'r, вообще zo'r, четкий. Так, так. Qani, mana bu yergacha sakralar ekanmi Timazimin? Qani, ay, тигр, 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 тигр bor. Так, qani. Блин, mana shu yerdan anaqa bo'ldi-da. Aytdimi bolalar? Qayerda edi? Shu yerdamidi? Yo boshqa joydamidi? Yo, yaxshi, Timazimin ushlashga ushlayapti. Ha, mana bu yerga bunday burilasizlarda. Главный si, bolalar, терпение bo'lishi kerak. Mana shoshib boshib qolmaslik kerak. Так, qarang, mana sekin sekin bunday qilamiz. Oppa, mana ko'ryapsizlarmi, bolalar? Bitta sakrashni bosasizlar va marra sizlarniki demoqchi edim. Man 100% bolalar, главный si meni совет larimdan eshitib, anaqa qilishlaringni so'rab qolardim. Главный si, bolalar, shoshmaymiz, shoshsak, главный si, bolalar, tahorat olib o'ynash kerakda bu o'yinni. Mana shu резвый, блин, nima edi bu? Блин. Qaranglar, hozir mana bu korpusda biza mana bunday qilib o'tsak, o'tgandan keyin mana bunga sakraymiz. Ну, endi чтобы o'zimizdan texnikamiz безопасный bo'lganligi uchun va mana bu yerga sakraymiz va bolalar, mana ko'rib turibsizlar. Oy, просто Timazimin тигр bor-u. Ha, bu yerda qanday qilib o'taman? Ey! Oy, тигр, тигр, тигр bor-u. Telefon qotib qolyapti-da. Qani, oppa, va bo'ldi, уже bu yog'ini 8 ta checkpoint o'tyaptimi? U qanday u? E. Ya, yaxshi. Uchinchi checkpointdan anondan ko'ra bitta o B. Нелегальный bo'lyapti hozir. Qani, op, sakra, sakra. Ay, sakra. Ya, просто Timazimin тигр da, тигр, тигр просто. Qaranglar, bolalar. Sal nariroq turib tur, Dilnoz, ozgina miyang kirib ketyapti o'yinga. Ya, onangni. Va bu ne? U bunday qilyapti. Qaranglar, oppa, ko'ryapsizlarmi, bolalar, уже telefon уже qizib ketyapti-da. Bu вообще mana bu yerda tushib ketdimi yo narigisidan Edovo Drive. Edovo. Qani, op, ushla. Ay, тигр просто. Qani, qani. Разгон, oppa. Yaxshi, bu Timazimin тигр bu. Так, keyin ham anonda Leo skinni qilib ko'ramiz. Eng главный si mana bu yerda shoshmaslik. Men bola chapda bunday i fa onasini emsin. Qani, oppa. Qani, i тигр bor-u, eng oxirgi soniyalarda ushlab qoladi. Ya, anavi qayerda? Anavi bacharamidi? Ya, onang nimagiri? Ne bu bunday qilyapti bu? Ya, telefon otiraman hozir, ey. Уже ana 8-checkpointda. Men mana bu yerda 3-checkpointda yuribman. O'zi aslida top 1da o'zim olishim kerak edi. Ne bunaqa qilyapti u? Qani, qani, qani. Oppa, тигр, тигр. Qani. E! Fa onaginam. Poyingga men tiz cho'kay. Qani. Ay, тигр просто. Qani, sakra. Oppa, mana bu yerda не спеша, не shisha, 4 карандаша, черемша. Oppa, mana ko'ryapsizlar? Mana shu narsani takrorlashinglar kerak. Mana ko'ryapsizlarmi, bolalar? Men mana shu narsani takrorladimmi, bo'ladi bolalar. Bo'lmasam takrorlamadimmi, bo'lmaydi. Главный si mana bu yerda shoshmaslik. Qaranglar, hozir mana ketadi. Iya, ketmayapti. Iya. Блин, men buni ketadimi deb o'yladim boru, onasini emsin. Блин, заскамил он. Ё-моё. Qani, oppa, тигр, mana bu yerdan ushladik. Cho'ta anavi бомжара bor-u, 3-o'rindagi. Ya, ne ushlamading, ey? Sen hali maqtab o'tibman. Shaftol ta'mi zo'raganda onasini emsa. Qani, ay, тигр просто. Qani, qani. Oppa, mana bu yerda. Не спеша, не шиша, не жижа, четыре карандаша, черемша. Давай, qani. Oppa, mana ko'ryapsizlarmi, bolalar, bu заклинания ni qaytarib olish kerak. Qani. Oppa, просто тигр. Voy, бля, yiqilib tushaydim bor. Qani, men bunga shunday momentga kelganda op deb chiqib olsanglar, mana bolalar, ko'ryapsizlarmi? Keyin mana bu yerda op deb bitta sakrasanglar, bo'ldi, bolalar. Hasanboyda nima desam bo'ladi? Sekin, sekin, так, не спеша. Ya, блин, qotishini man buni. Уже 10 minut bo'lyapti boru. Так, qani, bunday tushsam. Man bunday olsam. Buni bunday qilsam. Buni bunday qilsam. Oy, тигр просто. Так, buni bunday qilsam. Ay, просто тигр, тигр. Oy, уже 4-checkpointdaman. Ana бомжара hali ananda bu yuribdi. Так, bolalar, birovni ustidan kulmaymiz, o'zimiz ularni o'rnida bo'lib qolishimiz ham mumkin. Buni bizani kuryerchi брат imiz isbotlagan. Oy, тигр просто. Ana Matiz bor edi-yu. Bola, Matizni ham ahmoq qilmaymiz, Matizni. Vuy, ushlab qoldi тигр просто. Так, 5-checkpoint, bolalar, mana bizani yashil yo'limiz ochildi. Qora полоса. Ha, 8 ta checkpoint ekan, bolalar, прикиньте. Так, endi mana bu yerda mana, bolalar, nega черемша deganimni sababi. Mana qaranglar, yo, bana shakal. Endi bitta shaftoli yeb olsak bo'lmaydi. Bolalar, men bu yo'lda taklif beraman. Endi kim o'sha o'tsa, mana shu yo'l eng нормальный si mana shu ekan, mana qaranglar. Op deb o'tasizlarda, tormoz berib pastga tushib ketasizlar. Yo'q, bolalar, ko'ryapsizlarmi? Unaqa narsa bo'lmaydi. Конечно, Hasanboy fam aytyapti buni. Qo'rqmasanglar bo'ladi, bemalol mana bu yerda ko'ryapsizlarmi, bolalar? Узкий щёлочка qildik. Так. Mana bu yerdan anaqa qilib va mana bundaysiga op nani nay nani nay. Так, короче, bolalar, qaranglar, mana bu yerda sekinroq o'tishimiz kerak. Mana bu qiyshiq yo'l chiqadi, mana aytib o'tgan qiyshiq yo'llar. To'g'ri, bolalar. A, bular ey. A, arasini ay, to'ta. Voy. A, yo'q, man ey, sekundani 8 minut bergan ekan, ey. Men ana boshqatdan сброс bo'lib ketadimi debman men. Mana bu yerdan sekin o'tish kerak-da. Так, qani, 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 qani. Hop, hop, hop. Mana bu yerda asta sekin, mana shu yerdan bundaysiga o'tsak. No, lekin hozir video olayotganda ozgina to'g'ri FPS tushdi. Qaranglar, mana bunisi ham bunday qilsak va qaranglar, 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 qaranglar. Uf, что за тигры? Qaranglar, hozir yutgan bo'lamiz. Yo'q. Adashibman va ay, тигр. Uy, черемша просто. Va bola ikkinchi o'rin bo'lib keldik. Hasanboy второе место, завершил прохождение. Anasini desam, batareya 1.6 и 3K. Yaxshi bo'ladi, нормас, все нормас, поделас. Так. Bitta буханка ni o'ynaymiz. Bu yerda biza 20 marta tamomni o'tmay qoldi. O'ynab o'tishimiz kerak ekan. Так, mana bu sumka menga eng kerakli narsa edi. Nimaga desanglar, bolalar, hozir skrinshot chiqadi. Agar chiqmasa, narsani topa olmagan bo'laman. Bu aksessuar Kalugadagi eng yaxshi skinimdagi edi. Oppa, Kirill. Kirill, hozir mana bu skin menga kerak. Nimaga desanglar, Sell op mana bu skinda Sarvar ham o'ynar edi. Ha, to'g'ri, endi hozir bu так nima deykan? Так, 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 так. Ha, skin sotasanmi? Skin продаж. Так, так, qani ko'raylikchi. Balkim 100 kadir. Ну, o'zim aytyapman endi, да desa mayli, olib. Agar yo'q desam, давай, до свидания, друг мой. За сколько продашь-то? Так. Ya bu kerakli narsada, bu skin o'rtog'imnikida. Uf, ёбана шака. Так, короче, bolalar, hozir biz ржавая буханка da ko'rishamiz.